Seni bir kurdu mu? O'zgardim sezdim. Dilda ishq olovi o'zgardi sezdim. Nahot bu tush emas. Nahotki o'ngim. Men seni taqdirga ishonib sevdim. Ko'zlar aldaydimi? Qiladi oshkor. Ko'nglimda uyg'onar iliqlik bahor. Tangrim uchratmadi bizlarni bekor. Men seni Tangrimga ishonib sevdim. Quvonchim o'zing, dardim ham o'zing. Senga ozor yetsa yig'laydi qalbim. Men uchun qadrli, qadri balandim. Men seni o'zimga ishonib sevdim. Yillar sochlaringni silab o'tsalar, zilol suvlar yuzingni o'pib o'tsalar, begona nigohlar senga boqsalar, men seni hammadan qizg'on sevdim. Ko'ksimda g'ururim, nomusim orim. Nasib bo'lsa bo'larsan bir kun juhti halolim. Sen mening hayotim mazmuni borim. Men seni Tangrimga ishonib sevdim. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan men Xolboyev Muhriddin. Agarda sizlarga shu video roligi ma'qul kelgan bo'lsa, sizlardan like, agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna, hamda fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr.